Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hörmətli körülmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərini görüşün, onlarını qızğın qarşı alımız. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtifidəki ən mühim xəbərlərini huzurunla xüsulümüz. Qeynəm sizə qıtınlar, ekranımızda bolsun. Yıqında çətəlgə çıqqan bir Uyğur Şərq Türkistandakı iğir vəziyyətini aşkarıldı. Yıqınqı bir neçə həftə içində Şərq Türkistandan çıxan bir Uyğur ismini aşkarlamaslıq şərti astıda Amerika Avazı müxbirinin ziyarətini qəbul qılıb, Şərq Türkistandakı içinişlik keçirmişlərini aşkarıldı. O aldı bilən müxbirinin növbəti Şərq Türkistandakı Uyğurlarının əhvalı qandaq degan sualığa cavab verib, 2022-ci ilə Xitay lagerdən qoyub verilgən bir qism Uyğurlarını Şərq Türkistandakı yoki Xitaydakı zavod karxanalarına sürgün qılğanlığını Xitayning kemistishi sebeplik lagerlarga kirib chiqqan xizmatchilarning asldagi xizmat o'rniga qaytib kelishiga ruxsat qilinmaydiganligini o'zi tunuydigan bir adabiyot professori navbatda maktab hovlisidagi ko'zitish uyida bexatarlik xodimi bo'lib ishlayotganligini qisman kishilarning lagerdan qo'yib berilgan hamon turmaga tashlanganligini 2022 yili Sharq Turkistonning vaziyatining ilgirikidan o'zgarmaganligini Xitayning Uyg'urlarni xohlagancha qo'lga olishni to'xtatmaganligini hatto ilgari qo'yib berilgan Uyg'ur larni qayta qo'lga olishni boshlaganligini bildirgan. U yana misol keltirib, universitetning lektori bo'lgan bir do'stim bor edi. U 2022 yildan burun 2 qatim qo'lga olingan bo'lib, 2022 yili ayyozda 3-chi qatim qo'lga olindi. Navbatda oilasidagilar uning ahvoli haqida hech qanday xabar ola olmadi. Agar Sharq Turkiston xalqining 2022 yillik hayotini yig'inchoqlashga to'g'ri kelsa, buni qo'rqinch bilan umidsizlik birlashgan vaziyat deyishga bo'ladi degan. Guvohchi yana Amerika Avazi muxbirining Xitoy Uyg'urlarga pasport berishni cheklagan tursa, siz chet elga chiqish uchun pasportni qandoq oldingiz degan savoliga javob berib, birinchi qadamda saqchilar pasportga iltimos qilgan kishi va oila kishilarining orqa ko'rinishini tekshirdiganligini, agar oilangizdagilardan biror kishi ayiblanmagan, turmaga qamalmagan yoki lagerga solangan tarixi bo'lmagan ahvolda Saqchi boshliqining oxirgi qaror chiqarishini saqlaydiganligini, bu tartiblar tugagandan keyin har qanday Uyg'ur pasport egasi tamojnada atalmish Xinjiang doirlarining ma'qulliq hujjatini ko'rsatishi kerakligini, agar bir Uyg'urning unumli Xitoy pasporti va bir davlatga chiqish vizasi bo'lib, ammo yerlik doirlarning ma'qulliq hujjati bo'lmasa, chet elga chiqishga yo'l qo'ymaydiganligini Tamojna xodimlariga kimlik, pasport va ijozat hujjatlaringizni ko'rsatganda, ular sizni Uyg'urlar uchun maxsus bekitilgan o'ringa olib boradiganligini, shu yerda atalmish Xinjiang JHE organlariga telefon qilib, hujjatlarni dalillab, ondan tamojindan chiqishga ruxsat qilinadiganligini, o'zining chet elga chiqish purustiga erishishining asosliq sababining ayolining chet ellik bo'lib qolganligi ekanligini bildirgan. U yana muxbirning xalqaro jamiyat Uyg'urlar haqida bilishga tegishlik boshqa ahvollar bormi degan savoliga javob berib, xalqaro jamiyat bilishga tegishlik muhim bir ish shuki, men 2022 yil may oyida Urumchida edim. Bu vaqtda BDT kishilik huquq oliy amaldori Michel Bachelet bu rayonni ziyorat qildi. Xitoy doirlari alomati bo'lgan virus bilan yuqumlanuvchi bemor bayqaldi degan bahona bilan Uyg'urlar markazlashgan Tangritog' rayonini qattiq qamal qilganligini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Dairler Michel Bachelet Xitoydan ayrılgandan keyin bu rayonni ichibdi. Mening bir amaldor qo'shnam bor edi. U menga Tangritog' rayonini qamal qilish sababining Bachelet'ning ziyorati jarayonida Uyg'urlar bilan erkin uchrashib qolishini xohlamaydiganligidan bo'lganligini aytdi degan. NATO'ning sobiq amaldori Tayvanni ziyorat qildi. Shimoliy Atlantik Aktiv Tashkilotining sobiq bosh kotibi Andres Fogh Rasmussen Tayvanda ziyorati bo'lib, Tayvan prezidenti Tsai Ing-wen bilan ko'rishdi va demokratik davlatlarni Tayvan masalasida ittifoqlashishga chaqiriq qildi. Fransiya xalqaro radiosining 4-yanvardagi xabarida bildirilishicha, Shimoliy Atlantik Aktiv Tashkilotining sobiq boshlig'i Rasmussen Tayvan ziyorati jarayonida demokratik davlatlarning ittifoqlashib, mustabitlikning kuchayishiga qarshi turishi kerakligini ogohlantirgan. Rasmussen yana Tayvanning o'zining kelgusini o'zi belgilashiga ruxsat qilinishi kerakligini aytgan. Xabarda qayd qilinishicha, Daniyaning sobiq bosh ministri va Shimoliy Atlantik Aktiv Tashkilotining sobiq bosh kotibi Rasmussen 4-yanvar Tayvan prezidenti Tsai Ing-wen bilan ko'rishib, biz mustabit davlatlarning qayd ko'tarishiga qarshi turishni kuchaytirishimiz kerak. Demokratik davlatlarning bu masalada ittifoq tuzishi intayin muhimdir. Chunki Tayvan Xitoyning tajovuz qilish tahdidi ostida qoldi degan. Navbatda Xi Jinping Tayvanni qo'shib olish masalasini kelgusi avlodlarga qoldirib qo'ymaydiganligini ochiq aytgan bo'lib, Beijing bilan Taybey o'rtasidagi munosabat allaqachon jiddiylashdi.
2022-yili Xitoy Tayvan atrofida harbiy manevrini kuchaytirish sababli vaziyat keskinlashdi. Xitoy Tayvanning boshqa davlatlar bilan rasmiy aloqa qilishiga qarshi turib kelmoqda va Tayvanni ziyorat qilgan g'arb siyosiy yo'llarga borg'ancha g'azablanayotgan bo'lsa-mu, Amerika boshchiligidagi g'arb ellarining diplomatlarining Tayvan ziyorati texnik ko'paymoqda. Ma'lum bo'lishicha, Sayyingvin 2020-yildan buyon 3 qatim Rasmussen fondi jamiyati tashkillagan yillik demokratik davlatlar yig'inida so'z qilishga taklif qilingan. Shu sababli Xitoy Rasmussen fondi jamiyatini 2021-yili jazolash tizimiga kirgizgan. Fransiya xabar agentligining xabariga asoslanganda, Sayyingvin yakshanba kunidagi yangi yillik so'zida Xitoyning Tayvan atrofidagi harbiy harakatining ikki taraf munosabatini saqlashga foydasi yo'qligini bildirgan. Yevropa İttifaqı Xitoy sayohatchilarini tekshirish masalasida o'rtaq tunishi hosil qildi. Yevropa İttifaqiga a'zo 27 davlatning sahiya xodimlari chorshanba kuni jam bo'lib, Xitoydan Yevropaga kelayotgan Xitoy fuqarolari sonining ko'payishidan kelib chiqqan sog'lomlik va bexatarlik tahdidiga qanday taqobil turish masalasini muzokara qildi. Amerika ovozining 4-yanvardagi xabarida bildirilishicha, Italiya, Fransiya, Ispaniya va Yevropa İttifaqiga a'zo boshqa davlatlar boshlamchi bo'lib, Xitoydan kelgan yo'lovchilarga qarata sog'lomlik tekshirish yoki Xitoydan yo'lga chiqishdan burun olgan sog'lomlik ahvoli haqidagi tekshirish natijasini ko'rsatishini talab qilgan. Yevropa İttifaqi bayonotchisi Tim McPhee Yevropa İttifaqiga a'zo ko'p sondagi davlatlarning Xitoy sayohatchilariga qarata yo'l qo'ygan cheklamini qo'llaydiganligini bildirgan. Növbette Amerika allıburun Xitoydan kelgan barlıq sayohatchilarga qarata sağlamlıq tekshirish talabini e'lon qildi. Bazı Asiya hükümetleri mu yuqumning ko'payish sababidan Xitoy sayohatchilarining chegaradan kirishini cheklaydiganligini e'lon qildi. 24 noyabr Urumchidagi o't fojiasidan keyin ko'tarilgan qattiq qarshilik namoyishlari bilan taxtining tavrab qolganligini sezgan Xitoy rejimi atalmış virus yuqumini nolga tushirish siyosatini tuyuqsiz amaldan qoldirgandan keyin Xitoydagi yuqumlanish va o'lganlarning soni shiddat bilan oshgan. Ammo Xitoy rejimi xalqaro jamiyatdan bu vaqtga aniq sonliq ma'lumotlarni yashirmoqda. Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti Xitoydan virusning haqiqiy ahvoli to'g'risida amaliyotga texnik uyg'un bo'lgan dokument bilan ta'minlashni aniq talab qilgan bo'lsa-mu, Xitoy hali ham bu masalada hamkorlashishdan qochmoqda va reallikka uyg'un bo'lmagan ma'lumotlar bilan dunyoni aldashga urinmoqda. Buning natijasida Xitoydan kelgan yo'lovchilarga qarata virus tekshirish tadbirlarini yo'l qo'yganligini e'lon qilgan bir qism davlatlar bu tadbirni yo'lga qo'yishining muhim sababining o'zlarining Xitoydagi yuqum ahvolini aniq bilmaydiganligidan bo'lganligini o'tirg'i qo'ymoqda. Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti Xitoyning sonliq ma'lumotlarga ishonmaydiganligini e'lon qildi. Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti jiddiy sog'lomlik programmasining direktori Mayk Riyan Xitoyda tez sur'atda yamirayotgan Xitoy virusiga munosabatlik bayonotida Dunyo sog'liqni saqlash tashkilotining Xitoy rejimi ta'minlagan virus haqidagi sonliq ma'lumotlarga ishonmaydiganligini bildirdi. U Dunyo sog'liqni saqlash tashkilotining Xitoyda tez sur'atda ko'payayotgan Xitoy virusiga yaqindan ko'ngil bildirganligini bayon qilib, biz Xitoy o'rtoqlashgan navbatdagi sonliq ma'lumotlarning to'g'ri ekanligiga ishonmaymiz dedi. Va Xitoyda virusning tez sur'atda ko'payishi dunyoning har qaysi joylarida andisha paydo qilayotganligini ta'kidladi. Mayk Riyan Xitoyning barliq sonliq ma'lumotlarini yanada o'rtoqlashmayotganligini aytib, biz hozir Xitoy o'rtoqlashgan kasallik to'g'risidagi sonliq ma'lumotlar doktorxonada yetish nisbati, og'ir kasal bo'lgan bemorlarning soni va bo'libmi qazo qilganlarning soniga ishonmaymiz dedi. Italiya Sog'liqni ministrligi oldingi oyda Xitoydan kelgan yo'lovchilardan virus sinig'ining talab qilinganligini e'lon qilgan edi. Fransiya atidan boshlab chegara kontrolligini kuchaytirib, Xitoydan kelganlarning yaqinqi 24 soat ichida manbi Xitoy virusi sinig'i yoki passiv antigen sinig'ini ko'rsatishini majburiy qildi. Avstraliya, Kanada, Hindiston, Isroiliya, Malayziya, Marokash, Qatar, Koreya, Tayvan va Amerika qatorliq davlatlari mo Xitoydan kelgan yo'lovchilarga cheklama qo'yildiganligini e'lon qilgan davlatlar qatoridan o'rin oldi. Hindiston Xitoydan boshqa Hong Kong, Yaponiya, Koreya, Singapur va Tailanddan kelgan yo'lovchilarning mo Xitoy virusi tekshirish sinig'ining manfiy bo'lishini talab qilganligini e'lon qildi. Hamda bu davlatlardan kelgan alomatsiz yoki kasallik alomatlari bo'lgan yo'lovchilarning karantin qilinganligini e'lon qildi. Turkmaniston prezidenti Xitoy ziyoratini boshladi. Xitoy O'rta Osiyo davlatlarini yangi tartishga tirishayotgan bo'lib, Xi Jinpingning taklifi bilan Turkmaniston prezidenti
5 yanvar Xitay ziyaretini başladı. Xitay Taşqı İşlar Ministerliği organ torunun haber kılışça Türkmenistan Prezidenti Xi Jinping'nin teklifi bilen 5-6 yanvar Xitay'da 2 günlük ziyareti buludu iken. Xitay Taşqı İşlar Ministerliği bayanatçısı Hua Chunying 3 yanvar bu axtı bayanatı ilan kılıp, Xi Jinping'nin teklifine binaen Türkmenistan Prezidenti Serdar Berdi Muhammedov 5 yanvardan 6 yanvarıcı Xitay'da ziyareti buluduğallıqını bildirdi. Xitay rejimi Şanghay Hemkarlıq Teşkilatı ve başka her xil hemkarlıq süpüleri arqalıq Türk Cumhuriyetleri bilen bolğan münasibetini küçeytmekte ve bu devletlerde özünün her xil sahadaki nüfuzunu küçeytişke tirişip gelmekte. Rusya'nın Ukrayna uruşu bilen meşgul buluşudan kiyin Xitay'nın rayon devletlerdeki hareketimi texımı küçeymekte. Hürmetli görmelerimiz, şuna kılıp bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah etki programımızı köleşkice aman boğayızlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.